2,5 million so'mga vodiy bo'ylab mana shu so'rini bepulga доставка qilib beramiz. Vodiyga доставка si bepul, 2,5 million so'mni ichida. Размер i 230ga 280lik so'ri. Qadrdonlar, bu narxga umuman so'ri yo'q. Laklangan, грунтовка bo'lgan, hamma yog'i ishlov berilgan, chiroyli narxlarda. Ko'ringlar, mana chiroyli, xudo xohlasa, 12 kishi bemalol sig'averadi. Faqat vodiyda shaharlarga bepul. O'zim olib ketaman desalaring, 2 200 000 so'm mashinasini beramiz. Endi bunisi 2 900 000 so'm, 2 900 000 so'm. Ko'rib baho berib qo'yasizlar, xudo xohlasa. Videoda pastda to'liq video qo'yganmiz, aloqaga chiqishingiz mumkin. Endi bunisini 210ga 270, komplekt 3 million so'm. Xon, stol, so'ri. Komplekt 3 million so'm. Layk bosib qo'yinglar, qadrdonlar, xudo xohlasa chiroyli narxlarga chiqaryapmiz. Hammalaringga rahmat. Vodiyga доставка bepul, inshaalloh.